Boş taylaymiz. Boş. To'g'ri bo'ldim. Bosamiz. Banda niyat chatodi 32 ta tishingni chiqazib qo'ygan Alloh nimaga berdi shuni o'yla. Senga nimaga bu tishlarni chiqazdirib qo'ydi? Non yesin, ovqat yesin deb. Oshqozonlarni berib qo'ydi. Rizqingni beradi, o'zing shaxsga sig'inasan-da. O'zingni iymoning noto'g'ri Allohga astoydil so'ramaysan, astoydil ishonmaysan. Bir joyda katta xatoliklarga yo'l qo'yib beriladi. Katta xatoliklarga yo'l qo'yiladi. Hech birodan ko'rmang. Boshingizga nima kelsa o'zingizdan ko'ring. Hech. Siz alhamdulillah shukur deb bir g'alva fitnaga qo'shilmay yuring. Hali ba'zilar meni ham bunday qarab qo'yadi bu dunyoga. Davlatda odam bu nuqul yaxshi shukur deb o'taman, shukur deb hayot shunday qilib qo'yadi Alloh. Allohga beadash ko'rsatgan har kuniga shukur. Alhamdulillah shukur. Yevri kovlab ildiz yemayapmiz-ku. Noshukurlik lekin oxiri olib boradi o'shaga, noshukurlik qilaversa. Ibodat rohat. Allohni yurakdan tanish, butun g'amdan qutulish. Egamit. Oling. Bismillahirrahmanirrahim. Zor mu? Bismillah. Dahshat bo'lsa aniq edi. Mana bu gamdorni ajali. Zo'r.